Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, Qur'onda bir sura bor, o'zi 30 oyatgina. Lekin u o'z egasi bilan, o'z egasining tarafini olib shundoq tortishadiki, jannatga olib kirmaguncha qo'ymaydi. Ha, u Taborak surasidir dedilar. Taborak surasi shafoat qilar ekan, Qur'on suralari shafoat qilishi bor. Taborak shu oxirgacha bor, oxir jannatga olib kirguncha shafoatda turib olar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, Qur'onda bir sura bor, o'zi 30 oyatgina. Lekin u o'z egasi bilan, o'z egasining tarafini olib shundoq tortishadiki, jannatga olib kirmaguncha qo'ymaydi. Ha, u Taborak surasidir dedilar. Taborak surasi shafoat qilar ekan, Qur'on suralari shafoat qilishi bor. Taborak shu oxirgacha bor, oxir jannatga olib kirguncha shafoatda turib olar ekan.